Bugun 18 mart. Biz uchun balki butun umr tarixda muhrlanar. Agar U20 terma jamoamiz finalda Iroqni mag'lub eta olsa, bu kunni bizning nabiralarimiz ham eslab yuradi. Yoshlarimiz Osiyo Kubogini yutsa, ularga katta ehtimol bilan Onyx avtomobili beriladi. Assalomu alaykum. Tomosha qilayotganingiz Futbol Mira kanali. Yigitlar, videoga like tugmasini bosish orqali qilayotgan mehnatimizni baholab qo'ying. Video kuzatishda davom eting, biz esa ushbu dasturimizni boshladik. Bugun, ya'ni 18-mart sanasida O'zbekiston Iroq jamoasiga qarshi maydonga tushadi. Agar vakillarimiz finalda Iroqni yutsa, har bir futbolchimizga bittadan mashina sovg'a qilinishi kutilmoqda. Katta ehtimol bilan ko'pchilikning tilida doston bo'layotgan Onyx avtomobili berilishi mumkin. Shunda ajoyib va jozibali finalga esa Bunyodkor stadioni mezbonlik qiladi. Final uchun chiptalar narxi esa rekord darajada chiqib bo'ldi. Chiptalar 150 ming, 200 ming, hattoki 300 ming sotilayotgan sektorlar ham bor. Barchamizga ma'lum, O'zbekiston guruh bahsida Iroqni bir kishi kam bo'lib 1-0 hisobda mag'lub etgandi. Taqdirni qarang, finalda Xitoy bizni revansh olish uchun kutmoqda. Xo'sh, Iroq O'zbekistonni revansh bahsida mag'lub eta oladimi yoki O'zbekiston ikkinchi bor ham Iroqni mag'lub etib, birinchi g'alaba tasodif emas ekanini isbotlaydimi? Yigitlar, fikringiz qanday? Izohda qoldiring. Iroq bosh murabbiyi esa anchagina xotirjam. Uning aytishi bo'yicha final uchun O'zbekistonga yaxshigina reja tuzib qo'ygan. Ushbu rejasini esa fosh qilmadi, rejamizni finalda ko'rasiz deya so'zlarini yakunladi. Ravshan Haydarov esa hujum chizig'ida yangilik qilmasa bo'lmaydi. Vakillarimizda barcha chiziqlar o'z ishini aro darajada bajarmoqda, lekin hujum chizig'i emas. Buni Koreya bilan o'yinda ko'rdik, juda ham ko'plab son-sanoqsiz hujumlar va golli vaziyatlar bo'ldi, ammo gol yo'q. Balki Po'lat Xo'ja bo'lganida gol ko'rarmidik. Ushbu finalda esa Po'lat Xo'ja maydonga tushishi hali so'roq ostida. Lekin maydonga tushsa, menimcha hammani xursand qilardi. Ushbu bahs esa bugun, ya'ni 18-mart sanasida Bunyodkor stadionida soat 19:00 da boshlanadi. UzReport kanali jonli efirda olib boradi. Musofirdagi vatandoshlarimiz uchun esa jonli efir ssilkasini kommentariya va opsiyada qoldiramiz. Yigitlar, videomiz sizlarga yoqgan bo'lsa, like tugmasini bosib qo'ying. Albatta, vatandoshlarimizga omad tilagan holatda biz esa ushbu dasturimizni yakunlaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.